Tashlab yuraveradi. Beshta akkumulyatorli bo'ladi. Bitta zaryad bilan 50 kilometr, undan ham ko'p yuraveradi. Задний ga ham yuradi, oldi orqaga ham yuradi. Eng asosiysi, mana balonni qarangda, 90-90 degan yangi modelda широкий balon bo'ladi. Mana kerak keladi. Ingichkalari. Mana shuni hisobiga ancha yamalarni ham bilan ketmaydi. Xullas, bu плотный versiyasiga kuchaytirilgan, qulonlashgan versiya. Tijorat qo'ymaydigan. Keyin eng asosiysi, orqasiga odam o'tiradigan bo'lsa yoki oldin shotirga qilmang. Ketaveradi. Shotir ham oldinga ketaveradi, naryoqdan umuman farq qilmaydi. Bittasini o'tkazasiz aka. Oldin bittasini o'tkazasiz, o'sha ketgisi ketaverasiz. Xudo xohlasa, hasharot qilmaydigan zo'r narsa. Old tormozlari жидкость li bo'ladi, orqalari коробка li bo'ladi. Tormozlarni 10 ming beradi. Kaskalari keyin yomg'irda suvni o'ylaydiganlari qo'shib komplektida. Ichida bo'ladi. Kaska agar yo'q odam yengashdan emas. Shunga buni yechib tashlab, buni qo'yib qo'yishsa, oyoq o'ynashmaydigan qo'shimchasi bu. O'sha yomg'irniki. Kaskani. Kaskaniki. Bular do'stlar, odam Bitta minib ko'rasizmi? Ko'ring. Bitta minib ko'ring. Olloh orqa жидкость tormoz bo'ladi aka. Ixcham narsa. Bo'lmasa bitta minib ko'ring. Ya'ni jinmaguncha aytmaydiguncha. Ikkovini ham minib ko'ring, solishtirib olaverasiz. Bitta minib ko'ring. Minganmisiz oldin? Minmagan. Ha, siz minib ko'ring. Ya bu boshqa narsa. Bu umuman boshqa narsa mana bu. Endi oilani katta kishiligiga qarab olaverasiz. Bu bir kishilik mana bu. Ha? Bu bir kishilik aka. Hali aka o'tirgan, bemalol. Mana. Mana bu ikki kishilik. Misol ayolingiz ham minib ketaverasiz kerak bo'lsa. O'sha hani eng asosiy stilda ikkitali qilingan, bir-biriga xalaqit qilmaydi. Ha. Yo'q, o'zi bu boshqa narsa umuman. Bu Yumshoqligini ko'radilar. G'oyatda yumshoq. Nima bu? Ash bo'ldimi endi? Ha, mana shu bo'ladi. Ha, hushyor bo'lsa. Yoqdimi mana shu? Ha? Mana, nega qo'yib qo'yapti? Sizdan ko'ra o'ta tez. Ularni kattasini olishdi, kattasini. Mayda yo'q. Yurib ketayotganda tili yoki ayniqsa qo'ymaydi. Imkon darajada задний ga o'zi etalon yurmay, sababi motor. Oling. Sog' bir nasib qilsin, yaxshi ko'rib ishlatinglar. Aka, nima bo'ldi? Bularga mana shu bo'ldi endi, mana shuni tanlab Joyga yetkazib bera olamizmi aka? Odam olib tashlaydi endi. Hozir. Skuterimiz hozir aka mana. Tezliklari aka ограничение qo'yilgan. Kaskani emas, bir tradis bo'lsa, hozir holatda indamaydi. Tezlab beradigan bo'lsa indaydi. Lekin hozir o'rganuvchi ekansiz aka, minib turavering, chetdamiz. Undan bo'lsa kelaverasiz aka. Ag'ani ham tezlab boraverasiz.